Assalomu alaykum YouTube kanal kuzatuvchilari, kanalimiz a'zolari. Mana navbatdagi yig'ishimizni Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumaniga zakazimiz bor edi. Turistda birinchi reysimizni yuklayapmiz. Mana Yettita bo'ladimi baqa? Qurilish qilmoqchi bo'lgan birodarlarimizga o'z mahsulotlarimizni taklif etamiz. Namangan, Andijon, Farg'ona bo'ylab 16,5 ming so'mdan доставка qilib beryapmiz. Shu zavodda ishlab chiqariladi shu gazobloklarimiz. Bugun число miz 5 oktyabr 2025 yil. Kimga shunaqangi gazobloklar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qila olasizlar. Vodiy bo'ylab доставка larimiz bor. 16,5 ming so'mdan доставка qilib beramiz. Qurug'idan har qancha bor. Razmerlarga javob beramiz, sifatiga javob beramiz.